Yur, ketdik. Biz sen bilan mana shu qishloqdagi, ha, buni kiyib ol. Buni men senga oluvdim. Mana shu uyga o'g'rilikka tushamiz. Yur, ketdik sekin. Astalik bilan kir. Yur, bo'l, bo'l. Sekin. Toymer, to'xta. Baqirma, xo'pmi? Baqirsang yomon qilaman. Bo'l, hammasini o'g'irla. Tomchisi ham qolmasin. Olyapsanmi? Ha, olyapman, sekin-sekin olaver. Ovoz chiqarib gapirma. Bo'ldi, ketdik, ketdik. Jim, jim, jim. To'xtab tur. Bo'ldi, ketdik, ketdik, sekin. Sekin. Ah, bo'ldi, ochdim. Ket, chiq. Alo, militsiyami? Menga o'g'rilikka tushdi, yordam. Kimsiz o'zi? Berma, tezroq kel, politsiyamisan. Ha, hozir boraman, boraman. Yur, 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 qoch. Militsiya kelyapti. Voy, men boshqa ishga ketdim. Voy, tezroq, Bo'l, tezroq. bo'l, Musa. Bu yerdan qochishimiz kerak. Voy, mana senlar, kel. Ay, ay, bo'ldi, urmang, urmang. Yur, qamoqqa. Aytganingizni qilamiz. Xo'p. Uraman uni. Olmoslaringni berish hamma. Xo'p, hozir 5 Kel, minut. sandiqqa qo'yishasan. Kel. Ketding. Kel bu yoqqa. Do'stingga ayt, borsan yonimdan. Kesin. Soki, ular bizni baribir qamoqqa tushirishadi. Keldingmi? Kir. Kir. Xo'p, hozir kiryapmiz. Eh, ikkalamizni bitta qamoqqa soling, iltimos. Mayli, hozir. Hozir bu sandiqqa qo'yaymi? Ha, hamma narsalaringni shu sandiqqa. Yo'q, bu sandiqqa emas. Faqat telefonim qoladi. Ha, telefoning qolaversin. Telefoning kerak emas. Berish, meni panjarani. Panjarani ber. Nima dedingiz? Menga panjarani berish. Xo'p, mana. O'zim qo'yib olaman ichkariga kirib. Xo'p, bo'l tezroq. Kir Muhammad Iso, baribir qamoqqa tushamiz. Kir. Men bu olmos oltinlarni merga bermasam bo'lmaydi. E'tibor bermaysizlar. Bularni tomog'i yo'talyapti ekan. Bilyapsizmi, tomog'i yo'talyapti. Hoy, kirkang bormi bu yerda bor ekan. Kulorma, Hisoboy. Mana bu yerga qo'yib qo'ydim, hozir qo'yaman. Olmos oltinlaring qolmadimi? Qolmadimi deyapman. Yo'q. Yaxshi. Mana bo'ldi, qo'yib qo'ydim. Senda kirka bormi? Yo'q, kirkani ichida, kirka ichida mana uni. Yaxshi, yaxshi. So, hoy so. Ana qalpog'ingni ham tashlab yurga. Senlar qochmay tur. Xo'pmi? Xo'p. Qani bo'l, cho'ntirga kir, cho'ntir o'ynaymiz. Ular kirsa zerikib qolishmasin ular. Ovqat yo'qmi? Qornim och qoldi. Ovqat. Ha, bo'pti, mayli, kelganida aytarman. Kel, cho'ntirga kir so. Ot, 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 ot. Ot nima yapti? Men. Men chiqib ketdim, bo'ldi, o'ynamayman, zerikdim. Hoy, oradan yarim soat o'tdi. Ha, oradan yarim, uzr. Yaramas, o'zi jonim kam. Kim bilan gaplashyapsan? Sen bilan qochamizmi? Albatta, to'xta, albatta qochamiz, faqat kechqurun u eshitib qolmasin. Kechqurun uxlab, Men bo'pti, men ketdim. U kechqurun uxlab qoladi. Jim bo'ldi, jim, o'tir, o'tir joyingga. Qani, qamoqdagi mahbuslar yaxshimikan? Hoy, iltimos, ovqat ber. Ovqat beraymi? Ha, ovqat ber. Ovqat hozir olib kelaman. Sizlarga men bitta zo'r narsa beray, keyin zo'r narsa bermayman boshqa, xo'pmi? Xo'p. Ay, qornim. Senlarni qorningni men og'ritaman. Senlar tishlaringga, senlarni bo'ylaring o'sadi. Mana sizlarga sabzi. Sabzi tashlang, sabzi. Sabzimi? Ha, bu yerga qo'ysangiz olaveramiz. He, kirkani qo'yash. Kirka mezza yo'q. Bizda yo'q, senlarda yo'qmi? Senlarda yo'qmi kirka? Yo'q. Mana bu do'stimda bor. Qo'y, qo'y. Bitta edi kirka. Xo'p, bo'ldi. Endi joyimizga o'tib olamiz. Bitta men maytda uxlayman bitta. Saqqa tushmaydi. Yur ketdik. Samaqa to'xta. To'xta, sen tushma, tushma. Yonboshli hidoyat beryapti. Qochsa. Nimani og'zi eshityapti? To'xta, qoch, qoch, qoch. Qushlar bo'lsa kerak edi. Ay, issiq ekan, issiq ekan, issiq ekan. Voy, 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 voy. Bo'l, bo'l, samaqa kel. Voy, uxlaganimcha erim kelmayapti. Qochib tursa. Bitta men yeb kelaman. Ali, Ali, assalomu alaykum. Men nima qilish kerak? Bo'ldi, qoch. Chiq, chiq, chiq. Nimaga bundan narsa olding? Mahbuslarimga kerak edi, qonni ochuvdi. Ha, mayli. Bo'ldi, qoch, qoch, qoch. Mahbuslar qani? Mahbuslar! Mahbuslar yo'q. Qoch, bizni tutolmaysan. Bu yerdan qochdik. Kel bu yoqqa, mahbus. Iso, qoch. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Like bosinglar, podpisatsiya qilinglar. Sizlar bilan men Xayrullo bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha va xayr.